Bu qat'iyatli inson 1971-yil 28-avgustda Toshkent shahrida tug'ilgan. U doim moddiy tomondan mustaqil bo'lishga harakat qilib, o'z kasb-kori orqali nafaqat oilasi, balki jamiyatga ham foyda keltirish haqida tinimsiz o'ylar edi. Bunday fikr-mulohazalar uni 1988-yil Toshkent xalq xo'jaligi institutiga olib keladi. 1994-yil mazkur oliy o'quv muassasasining iqtisod va rejalashtirish fakultetini tamomlab, tadbirkorlik bilan shug'ullana boshlaydi. Avvaliga bu uddaburon inson Toshkentda bir qator savdo do'konlarini boshqaradi. Iqtisodchi bo'lishiga qaramay, oziq-ovqat sanoati ham uni qiziqtira boshlaydi va 2003-yil restoran biznesiga qo'l uradi. Ushbu biznesni obdon o'rganish, takomillashtirish, rivojlantirish maqsadida ishbilarmon tadbirkor Kiyev Davlat iqtisodiyot universitetining umumiy ovqatlanish texnologiyasi fakultetida tahsil oladi. Kerakli bilim va tajribaga ega bo'lib, 2008-yil respublikamizdagi barcha oziq-ovqat sanoati korxonalarining yetuk mutaxassislarini jamlab, O'zbekiston oshpazlar uyushmasini tashkil etadi. Bugungi kunda u boshchiligidagi bu uyushma nufuzli xalqaro pazandachilik ko'rik tanlovlarida munosib qatnashib, milliy taomlarimiz orqali o'zbek madaniyati, urf-odatlarini dunyoga targ'ib qilib kelmoqda. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni O'zbekiston oshpazlar uyushmasi raisi Akbar Umarov. Baraka, to'g'ri tushungan bo'lsam, xalqaro o'zbek oshpazlar markazining o'quvchilari aynan shu yerda tahsil oladilar, shundaymi? Ha, albatta. Bu yerda nafaqat xalqaro o'zbek pazandachilik san'ati markazi o'quvchilari, balki shu sohada faoliyat yuritayotgan umumiy ovqatlanish korxonalari mutaxassislari ham shu bizani binoyimizda seminar treninglar malaka oshirish kurslarini o'tishadi. Mahorat darslari esa oshxonada bo'lib o'tsa kerak. Albatta, 4 ta oshxonamiz bor. Oshxonalarimiz zamonaviy jihozlangan hammasi. Jahon standartlariga javob beradi desak ham yanglishmaymiz. Ularni ko'rib tanishishingiz mumkin. O'zbekiston oshpazlar uyushmasining ochilishi 2008-yilda bo'lgan. Lekin aytish kerak, o'sha paytda mutaxassisligingiz bo'yicha iqtisodchi edingiz. Albatta. Bunday uyushmani ochish g'oyasi qanday paydo bo'ldi? Bu uyushmani ochishdan oldin men shu restoran biznesiga kirib keldim, ya'ni 2002-yildan 2008-yilgacha 4 yil 5 yil davomida buni restoran biznesini ichidagi muammolarni ko'rib, men o'yladimki, restoran biznesiga biz shoshmasak ham bo'lar ekan. Undan oldin qilinadigan, ya'ni ta'lim, ya'ni shu sohadagi ta'lim tizimi bilan bog'lanishimiz kerak ekan. Kadrlar tayyorlash bo'yicha shug'ullanishimiz kerak ekan. Ana o'shandagina bu sohani zamonaviy, o'sha jahon standartlariga javob beradigan darajada yurg'izishimiz imkon tug'iladi degan fikrda bu uyushmani tashkil qildik. Mutaxassislar yig'ilganda hukumat tomonidan nima moddiy tomondan yordam beriladi? Uyushma bu jamoat tashkiloti bo'ladi. Bunga mablag' kerak bo'ladi degan gaplarni aytishdi. Men shunda aytdimki, respublikamiz mustaqil bo'lgandan keyin umumiy ovqatlanish korxonalari mutaxassislari barchasi xususiy mulk egasiga aylandi. Bu juda ham katta bir imkoniyat. Xususiy mulk egalari nohotki shu sohada, shu biznesda o'zini sohasi rivojlanishi uchun qanaqadir o'zini hissasini qo'sha olmaydi degan fikr bilan o'zimni qat'iyatliligim bilan aytdimki, yo'q, agar har qancha inson menga to'sqinlik qilmasin, lekin shu sohani yurg'izamiz, shu sohani rivojlantiramiz. Hukumatga qaram bo'lgan
jurnalistlar juda ham ko'p. Lekin bu sohani men o'ylaymanki, hukumatga qaram bo'lib qolishi mumkin emas. Nimagaki bu soha mutaxassislari xalqqa xizmat qilib, shundan foyda ko'rib, yana shu sohani rivojlantirishi mumkin degan fikrda ben bu narsani o'zimni oldimga bir juda ham katta bir vazifa qilib qo'yganman. O'zbek taomlari, oshpazlarimizning pazandachilik san'ati butun dunyoga mashhur ekanligi hech kimga sir emas. Shuning uchun bo'lsa kerak, jahon bosh oshpazlar hamjamiyatiga a'zo bo'lish biz uchun qiyinchilik tug'dirmagan bo'lsa kerak. Jahon bosh oshpazlar hamjamiyatiga a'zo bo'lishimni azginigina tarixini aytib bersam, juda ham qiziq bo'lgan. O'zbekiston hali bir 5 yil yana kutish kerak a'zo bo'lishiga degan so'zlarni aytishgan. Jahon bosh oshpazlar uyushmasini prezidenti. Biza mana bir necha yildan beri shu 2006-yildan beri xalqaro musobaqalarda qatnashib, hali uyushma tashkil bo'lmaganda ham biz qatnashish boshlaganmiz. Xalqaro musobaqalarda g'olib bo'lganimizda 2007-yilda xalqaro musobaqada bizga aytishgan ediki, nahotki O'zbekistonda sizlardan boshqa xalqaro musobaqalarda qatnashadigan mutaxassis yo'q. Yosh shogirdlarni olib chiqmaysizlarmi deganda, shunda bir bizga bir ta'sir qildiki, o'shanda g'oya paydo bo'ldi. G'oya, ya'ni vatanparvarlik g'oyasi. Hali ustoz shogird an'analariga yaqin keldik shundaki, xalqaro musobaqalarda ham qiyinchilik bo'lgan. Sizlarda uyushma yo'q, a'zo bo'lmagan sizlar degan, lekin biz 2008-yil ro'yxatdan o'tkizib, shu uyushmani tashkil qilib, musobaqalarda qatnashib, boshqa davlatlarda o'zbek pazandachiligini keng targ'ib qilib kelayotgan ishlarimizni ko'rib, 2008-yil uyushma tashkil bo'lgandan keyin biz buyurtma berganmiz shu bizani O'zbekiston davlatini ham shu hamjamiyatga a'zo qilish to'g'risida. 2010-yil 25-yanvar kuni Chilini Santiago shahrida 107 davlat ichida O'zbekistonni to'laqonli a'zo qilib saylashdi. O'zbekistonni butun dunyo oldida bayrog'ini xilpirab turishini ko'rib ko'zlarimizdan yosh chiqdi. Nimagaki o'zbek xalqini boshidagi toji bu pazandachiligi deb o'ylaymiz. Mehmon do'stligi deb o'ylaymiz, mehmon navozligi deb o'ylaymiz. Yilda uyushmangiz tomonidan Toshkentda birinchi xalqaro oshpazlar sammiti bo'lib o'tdi. Ayting-chi, bu sammitning o'tkazilishi biz uchun nechog'lik muhim edi? 2012-yil xalqaro oshpazlar sammitini o'tkazib, butun jahon oshpazlar hamjamiyati vakillarini chaqirdik. Faxriy a'zolari bor ichida bularni chaqirib, O'zbekistonda shu pazandachilik sohasi bo'yicha qilinayotgan ishlar to'g'risida bize ma'lumot berdik. Bu O'zbekistonda qilinayotgan ishlarni ko'rib, haqiqatan ham bu tashkilotga O'zbekistonni a'zo bo'lishi shunaqa jadal ravishda rivojlanib ketayotganini ko'rib, 2012-yilni 1-maydan 5-mayda butun jahon bosh oshpazlar hamjamiyatini 34-chi kongressi Koreyaning Daejeon shahrida bo'ldi. Shu bizani xalqaro sammitimizdan keyin shu kongressda O'zbekistonni shu sohada olib borayotgan ishlarini namuna sifatida xalqaro kongressda ishtirokchilar guvoh sifatida ta'kidlab o'tishdiki, mana
xalqaro tashkilotni talablari qolaversa O'zbekiston Respublikasini talablari asosida mana O'zbekiston oshpazlar uyushmasini qilinayotgan ishlarini biz ko'rib namuna sifatida aytib o'tamizki, butun dunyoda shunaqa pazandachilik san'atini rivojlantirish shunaqa darajada bo'lishi kerak ekan degan isbotni etib ta'kidlab o'tishdi. Hozirgi kunda O'zbekiston oshpazlar uyushmasi mahoratli, iste'dodli yosh oshpazlarga qanday imkoniyatlar eshigini ochib beryapti? Bugungi kunda umumiy ovqatlanish tizimi rivojlanib ketdi. Bu nima sabab bo'ldi degan narsa, ya'ni shu kasb-hunar kollejida o'qiyotgan o'quvchilarimiz. Mana qolaversa oshpazlar uyushmasini qoshida xalqaro o'zbek pazandachilik san'ati markazi o'quvchilari ya shunaqa imkoniyat tug'ildiki, faqatgina chet davlatga borib musobaqada qatnashish emas, balki chet davlatdan chaqirtirilgan ekspertlar, ya'ni xorijiy mutaxassislarni ham chaqirib o'tdi. Shunaqa mahorat darslarini o'tkazdik. Bunga Germaniya, Amerika, Italiya, Fransiya, rivojlangan davlatlarni. Qolaversa mana Singapurdan bir mutaxassis chaqirdik, 19 ta kitob yozgan shu soha bo'yicha. Har xil Osiyo taomlari bo'yicha mutaxassislarni AQSh Oq uyidagi bosh qandolatchisini chaqirib bo'tdi, mahorat darslarini o'tkazdik. Yevropa davlatlaridan o'sha Michelin yulduzini olgan bosh oshpazlarni chaqirib mahorat darslarini o'tkazdik. Agar bu imkoniyatlar samara bermaganida siz ham o'z farzandingizni bu uyushmaga jalb etmagan bo'lardingiz, to'g'rimi? Albatta. O'g'lingiz yosh bo'lishlariga qaramay bir qator xalqaro festivallar, tanlovlar g'olibi hisoblanadilar. Farzandingizning bu sohaga qiziqishini qachon payqagansiz? Men o'ylaymanki, bolalarimizni hayotga qadam qo'yishida ota-onaning roli katta. Ya'ni men farzandimga shunday narsani tushuntirganmanki, bolam, hunar yigit kishiga nechta bo'lsa ham kam, lekin to'g'ri ovqatlanish bu inson uchun uch mahal har doim kerak. Mayli, ertaga boshqa sohaga o'tib ketishing ham mumkin, lekin bu soha hayotingda har kun uch mahal kerak bo'ladigan soha deb tushuntirganman. Shunda farzandim shu sohaga mehr qo'yib, sekin-sekin qiziqishi ortib bor. Toshkent mehmonxona kasb-hunar kollejida 3 yil o'qib, tahsil olib, shu soha sirlarini o'rganib, mana bugungi kunda yaxshi mutaxassis bo'lib, shu O'zbekiston oshpazlar uyushmasini xalqaro o'zbek pazandachilik san'ati markazida ish ustasi bo'lib o'z ish faoliyatini yurg'izyapti. Shu bilan birga Moskva davlat universitetini umumiy ovqatlanish sohasi bo'yicha masofaviy o'qib birinchi kurs talabasi bo'lib o'zining ishini olib boryapti. 14 yoshida Gretsiyaning Saloniki shahrida eng yosh bosh oshpaz unvonini olgan. Ya'ni bu unvon hammaga ham berilmaydi. Bundan tashqari mana Germaniyada, Shvetsariyada, Moldova, Ukraina bir qancha davlatlarda musobaqalarda qatnashib, bronza, oltin, kumush medallar sohibi bo'lib kelgan.
Hozirgi kunda siz nafaqat O'zbekiston oshpazlar uyushmasining raisi, balki xalqaro pazandachilik tanlovlar festivallarining doimiy hay'at a'zosi hisoblanasiz. Nazarimda bu juda murakkab ish, chunki hakam qo'ygan bahosini ba'zan izohlab berish kerak. Bu uchun u dunyo oshxonasidan ham xabardor bo'lmog'i lozim, shunday emasmi? Albatta. Siz dunyo taomlarini, ularning tarixini bevosita o'sha mamlakatga borib o'rganganmisiz? Bizi eng kamida bir yilda bir 5ta yo 6ta davlatga chiqamiz. Bu davlatlarda xalqaro ekspertlarni tayyorlash bo'yicha maxsus loyiha bor. Shu loyihada bizani o'qitishadi. Ya'ni taomni baholash uchun nimalarga e'tibor berish kerakligini. Men bir narsani aytib o'taman. Bu soha vakillari tamaki chekishdan o'zlarini tiyishlari kerak. Ya'ni tam bilish qobiliyati kamayib boradi 20% ga tamaki chekkan insonni. Qolaversa ularni xalqaro darajada ekspert yoki hay'at a'zosi qilib tayinlanmaydi. Bir kunning ichida 10 ta, 20 ta, 30 ta taomni ta'mini ko'rib, o'zini bahosini berib, bir-biriga solishtiriladi. U reglamentdan chiqib ketgan holda menga bu yoqadi, menga yoqmaydi deb o'zimni fikrim emas, balki o'sha berilgan, qo'yilgan talablar asosida biz baho berishimiz kerak bo'ladi. Agar bunda biz noto'g'ri baho beradigan bo'lsak, unda bizani bu hay'atlikdan diskvalifikatsiya, ya'ni chetlashtiriladi. Bu juda ham mas'uliyatli ish. Taom tayyorlab musobaqada qatnashishdan ham qiyin narsa deb men bilaman. O'zimni ishimni chiroyli bajarganim uchun ham ko'p davlatlarda meni shu hay'atlarni raisligiga saylashadi. Mana oxirgi bo'lgan musobaqalarda ham mana 2 marta shu Ozarbayjonda qandolatchilik bo'yicha festival bo'ldi. Shunda ham men hay'at raisi bo'lib ishtirok etdim. Hay'at raisi juda ham katta mas'uliyat. Ya'ni har bir o'tayotgan tadbirni mazmunini belgilab beradigan bu hay'at raisi. Ko'yni ochuv insonni yo'li ochuv. Biz O'zbekistondan borgan mutaxassislar, ya'ni qatnashchilar ham, men o'zim ham boshqa davlatlar ichida qanaqa obro' topamiz? O'zimizni tarbiyamiz bilan. Munosabatimiz. O'zimizni boshqa xalqlarga bo'lgan munosabatimiz bilan. Chunki bizani birinchi ko'rishimiz chiroyli jilmayib assalomu alaykumdan boshlaymiz. Bu juda ham katta bir rol o'ynaydiki, chet davlatdan kelgan xalqaro musobaqalarda, xalqaro bir tadbirlarda hamma davlatni vakillariga qarab turishadi. Kim qanaqa o'zini tutadi deb. Shunaqa mas'uliyat bilan boramizki, biz O'zbekiston nomi bilan boramiz. O'zbekistonning bayrog'ini ko'tarib boramiz. Biz yurtimizni yuzini ko'rsatayotgani boramiz deb shunaqa bir o'zimizni ehtiyot qilib, shunaqa bir chiroyli jihatlarimizni, chiroyli bir o'zimizni sifatlarimizni ko'rsatib, shu tadbirlarda qatnashamiz. Shu bilan biz bir juda ham bir katta obro'ga ega bo'lganmiz. Bilan birga siz bir qator mamlakatlarda eng yaxshi hakam sifatida e'tirof etilib, oltin medal bilan ham taqdirlangansiz. Aytingchi, baholash jarayonida ikkilangan paytlaringiz ham bo'lganmi? Qiyinchilik bor, lekin biz mana taom tayyorlash texnologiyasida bir narsani bilamiz, uni to'g'ri tayyorlanish, ya'ni o'sha maromiga yetkazib, uni pishirish, tuz nimaga deymiz, to'g'ri berish. Qolaversa mahsulotlarni bir-biri bilan chiqishi. Asosan professional tayyorlashda shunga e'tibor beriladi. Mana go'shtni biz shirin sardak bilan kamroq iste'mol qilamiz.
yoki mana Xitoy, Koreya davlatlarini e'tiborga oladigan bo'lsangiz, achchiq bilan ko'p iste'mol qilinishadi. Lekin achchiqni o'tib ketgan shirinni biz uni baholash imkoniyatiga ega emasmiz. Har bir narsani o'zini me'yorini solish kerak. Ana o'shandagina biz xalqaro talabni baholay olamiz. Unda biz e'tibor beradigan narsamiz to'g'ri buni pishirilishi texnologiyasi, uni ozodagarchiligi, keyin uni ko'rinishi qanchalik chiroyli ko'rinish, keyin shu taomni tayyorlayotganda qancha qiyinchilik, juda ko'p mehnat sarf qilingan, qanaqa mahsulotlarni ustida ko'p ishlangani to'g'risida biz baho beramiz. Palov erkaklar tayyorlaydigan taom deyishadi. Bo'lmasa, ayollar pishiradigan taom nima? Ertalab birinchi nonushta deb o'ylayman. Taom tortilganida mutaxassis sifatida avvalambor nimaga e'tibor qaratasiz? Ozodalikka, mahsulotlarning sifatliligiga. Oshpaz qanday xatoga yo'l qo'yishi mumkin emas? Pazandachilik san'atida yaxshi kayfiyat. Agar kayfiyati yo'q bo'lsa, men o'ylaymanki, bu yaxshi bo'lmasa kerak. Shogirdlaringizga qaysi gapni doim uqtirasiz? Halollikka. Nimadan quvonasiz? Yoshlarimizni kasbga qiziqishidan quvonaman. Hayotdagi shioringiz? Ko'ngil ochuvli. Ko'ngil ochuv insonni yo'li ham ochuv. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining mehmoni O'zbekiston oshpazlar uyushmasi raisi Akbar Umarov. Yaqinda Ozarbayjonning Gabala shahrida bo'lib o'tgan murabbo festivalida siz boshchiligingizda borgan guruh birinchi o'rinni egalladi. Bilasizmi, mutaxassislarning fikricha, murabboning mazali chiqishiga bir qator omillar sabab bo'lishi mumkin. Uning tayyorlash texnologiyasidan mevaning qayerda yetishtirilganligi ham ahamiyatga ega. Aytmoqchimanki, murabbo uchun mahsulotlarni mamlakatimizdan olib bordingizmi? Mahsulotni nafaqat uni sifati, balki mahsulotda o'sha solinadigan idishlarigacha e'tibor beriladi. Hozirgi kunda shunaqa bir nozu tab bo'lib ketdiki xalqimiz. Har bir narsani chiroyli ko'rsatib berishimiz kerak. Chiroyli xalqqa yetkazib berishimiz kerak. Estetikasini oshirishimiz kerak. Men bir narsani bilamanki, mana O'zbekistonning mevalari, O'zbekistonda yetishtirilayotgan poliz ekinlari, qishloq xo'jalik mahsulotlari shunaqa zo'rki, buni ta'riflab bo'lmaydi. Bu ekologik toza mahsulotlar. Bilamizki, agar uni kimyoviy yo'l bilan yetishtirganda, uni saqlash ham qiyin bo'lardi. Bunaqa murabbola qilish ham qiyin bo'lardi. Bu haqiqiy tabiiy mahsulotni shunaqa murabbo qilib saqlab qolish mumkinki, hali qishda ham bemalol shu mahsulotlarni iste'mol qilganda insonlar bir maza qilib bahramand bo'lib iste'mol qilish kerak. O'zbekiston nimaga birinchi o'rinni olib g'olib bo'lib keldi deb men aytishim mumkinki, g'olib bo'lganimiz xilma-xilligi bilan. Bu murabboni xilma-xilligi bilan biz yuqori o'rin oldik. Tayyorlagan mahsulotlarimizni ruschasiga izuminka deydi, o'zbekchasiga buni mag'zi. Mag'zi nima bo'ldiki, biz qizil sabzidan ham murabbo tayyorlab bordik. Boshqa davlatlar sabzidan murabbo tayyorlashi xayoliga keltirishmagan ekan. Biz shu carving san'atiga o'xshab, qizil sabzini gul qilib tayyorlab, buni murabbo qilib, chiroyli qilib qo'yib berdik. Ana shunda hayron bo'lib, "Ya sabzidan ham murabbo bo'lar ekan" degan fikrga borishdi. Hozirgi kunda o'zbek milliy taomlari butun dunyoga brend bo'lib qolgani hech kimga sir emas. Lekin siz taomlarni patentlashtirishga qarshisiz, shundaymi? Taomlarni patentlashtirish nima? Bu ota-bobolarimizdan qolgan, tarixdan qolgan taomlar. Buni patentlashtirib, sizlar buni tayyorlamanglar deyishimiz noto'g'ri. Boshqa xalqlar ham tayyorlasin, iste'mol qilsin. Taom bilan shu ta'm ularning ichiga kirib borsin. Ana o'shandagina o'zbek xalqiga bo'lgan munosabat o'zgarib boradi. Bizani tariximizni o'rganib boradi. Hozir bu narsani men bilamanki,
o'sha osh orqali shu insonlarga mehr ulashib boriladi. Mana bir qancha davlatlarda mutaxassislarimiz o'zining faoliyatini yurgizib kelyapti. Bir qancha davlatlarda palov oshimiz catering, ya'ni zamonaviy ovqatlantirish deymiz, korxonalarni korporativ tadbirlari, har xil yirik tadbirlarida taom beriladi. Hozir katta qozon o'choqlarni oborib o'sha yerda catering tadbirlarida osh tarqatishyapti. U millatidan qat'iy nazar biladiki, o'zbek milliy taomi bu to'yimli, bu vitaminlarga boy. Men shuni ko'rib xursand bo'lamanki, bu biz uni patentlab nima qilamiz? Chet eldan hali bizga kirib keldi-ku, hot dog yoki bu hamburger, cheeseburger, har xil hali donar. Kechirasizlar-ku, bu bizani taomimizni oldida ular taom emas. Ana bu bizani taomlarimiz xuddi shunaqa boshqa davlatlarga moda bo'lib kirib borib, o'sha xalqi ichiga o'zbek taomi kirdimi? O'zbek madaniyati ham kirib boryapti. Hozir mana Chexiya, Germaniya, Fransiya, Italiya, boshqa-boshqa, Koreyada juda ham ko'payib ketdi. Rossiyada juda ko'payib ketdi. Eng qimmat rayon tumanlarida o'zbek oshxonalari modaga kirib boryapti. Mana bu yil Amerikada Umida degan ayol mutaxassis Umus degan restoran ochgan. O'zbek restorani Michelin yulduzini olishga sazovor bo'ldi. Bu bizani yutug'imiz emasmi? Aytingchi, xalqaro hay'at a'zolari tomonidan o'zbek oshpazlarimizning pazandachilik san'atiga bildirilgan qanday e'tirofni doim eslab g'ururlanasiz? Bir narsani aytishim mumkin. 2011-yil Moldovaning Kishinev shahrida yoshlar o'rtasida bo'lgan musobaqada Ozarbayjon davlati bilan O'zbekiston davlatini yoshlari o'sha finalda bellashishayotganda Ozarbayjon yoshlarini oshpazlarini qanaqadir mahsuloti esidan chiqib qolgan. Shunda o'zbek oshpazlarini mana bemalol bizanikini ishlating deb berganda ustozlari chetdan qarab turgan ekan. Shunda oxirida bo'lgan taqdimot paytida hali hech kimni taqdirlashmagan, shunda ustozlar chiqib aytishdiki, biza taqdirlamasdan oldin bir komandani taqdirlab qo'ysak maylimi deb taklif bilan chiqishdi. Hamma hayron bo'ldi shunda. Men bir narsani bildimki, O'zbekiston komandasi bizani komandamizga raqib sifatida qaramadi, balki do'st sifatida esidan chiqib qolgan mahsulotni mana ishlatinglar deb berganiga biz shunaqa hayajonlanib ketdik. Deb butun dunyo oshpazlarni oldida gapirganda meni ko'zimdan yosh chiqdiki, haqiqatan bu bizani tarbiyamiz, bizani qonimizga singan, birovga bo'lgan bir ochiq ko'ngilligimizni bizani ustunligimiz ekan degan fikrga bordim. Akbar aka, mazmunli suhbatingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat.